Har qanday favqulodda vaziyatlarga tayyorgarlik ko'plab talofatlarni oldini olishi, insonlar hayotini saqlab qolishga asos bo'lishi mumkin. Zero hushyorlik xavfsizlikni ta'minlaydi. Olmaliq metallurgiya kombinatining barcha bo'linmalarida fuqaro muhofazasi va avariya qutqaruv ishlarini tashkil etishga qaratilgan turli tadbirlar doimiy ravishda o'tkazib kelinadi. Ulardan biri issiqlik elektr markazida bo'lib o'tdi. Bo'linma ishchi xodimlarini muhofaza qilish maqsadida tabiiy xususiyatli favqulodda vaziyat ta'siri ostida qolgan hududlarda xabarlarni yetkazish, odamlarning hayotiy ta'minotini shakllantirish tartiblari mavzusida kompleks obyekt o'quv mashqlari o'tkazildi. Tadbir ssenariysiga ko'ra, zilzila oqibatida bug' qozoniga keluvchi quvurlar yorilib, natijada gaz sizib chiqdi va beton ustunlar qulashi sodir bo'ldi. Shu daqiqalarda tezlik bilan ogohlantirish signallari chalinib, fuqaro muhofazasi shtabi a'zolari vaziyat haqida tegishli tashkilotlarga xabar berishdi. Falokat sodir bo'lgan qozon turbina sexi hududida xodimlar tomonidan yong'in o'choqlari bartaraf etilib, jabrlanganlarni qutqarish ishlari zudlik bilan belgilangan tartibda amalga oshirildi. Shundan so'ng zilzila oqibatida jarohat olgan xodimlarga tibbiy ko'mak ko'rsatildi. Bunday qaltis vaziyatlarda jabrlangan insonlarga birinchi yordamni tezkorlik va aniqlik bilan ko'rsatilishi soha vakillari tomonidan nazorat qilib borildi. O'quv mashqlari yakunida bo'linmaning fuqaro muhofazasi shtabi boshlig'i tomonidan xodimlarga kutilmagan halokatli vaziyatlar sodir bo'lganda hayajonga berilmay, tartibli va reja asosida harakat qilish lozimligi haqida tushunchalar berildi.